Qarshi shahrida korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi ochildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 12 noyabr kuni ushbu muassasani ham borib ko'rdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining joriy yil 27 oktyabr kuni qabul qilingan davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni shu maqsadga qaratilgan. Ushbu masala bo'yicha 28 oktyabr kuni o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari bu borada aholiga batafsil ma'lumot beradigan maslahat klinikalari hamda call markaz tashkil etish zarurligini ta'kidlagan edi. Shunga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va barcha viloyatlarda korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikalari ochildi. Mazkur klinikalar Davlat aktivlarini boshqarish agentligi va uning hududiy organlari tomonidan boshqariladi. Ularning faoliyatida Savdo-sanoat palatasi, Bosh vazir qabulxonasi, Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi, Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligining hududiy boshqarmalari va hokimlik vakillari doimiy ishtirok etadi. Bu yerda xususiylashtirishga qo'yilgan obyektlar, ularning manzili, holati, sohadagi tartib-qoidalar haqida batafsil ma'lumot olish mumkin. Hamma xizmatlar bepul. Klinika binosida Qashqadaryodagi yirik korxonalar va tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning doimiy ko'rgazmasi ham tashkil etilgan. Majlislar zali, muzokara xonalari, eksportchilar uyushmasi va o'quv markazlari joylashtirilgan. Xususiylashtirish qo'shimcha qiymat va ishchi joylar yaratadigan muhim masala. Har bir obyektning egasini topib, ishini yo'lga qo'yib yuborish kerak. Bu esa tadbirkorlarga imkoniyat, mahalliy byudjetga tushum, dedi davlat rahbari. O'zbekiston sharoitida 3 ayol kambag'al yoshlarni o'ylash uchun jamg'arma qilib berdim. Ushani qilish uchun bitta buni yo'li bor, tadbirkorlarni rivojlantirish. Qayerdan? To'g'ri infrastruktura bo'lgan joydan. Prezidentimiz shu tizimda ishlarni davom ettirib, har bir hududning o'sish nuqtalarini ishga solib, qo'shimcha mablag'lar hisobidan ijtimoiy muammolarni hal qilish, uylar, yo'llar qurish, kam ta'minlangan oilalarga ko'maklashish zarurligini ta'kidladi.